O'zbek davlatchilik qadriyatida davlat rahbarining obro'si mamlakat obro'si deb qaralgan. Xonliklar davrida ham shunday edi. O'zbekiston SSR tashkil topganida ham, bugun ham. Qadriyatlar esa hamma amal qilgandagina qadrli bo'ladi. Yomon qonunlar hamda yaxshi amaldorlar bilan bir davlatni boshqarsa bo'ladi. Ammo amaldor yomon bo'lsa, eng yaxshi qonunlar ham yordam bermaydi. Xalq o'z hokimlari qilayotgan amaliy ishlardan xabardormi? Demak, Andijon xalqi o'z hokimini taniydimi loyihasi bugun Asakada. Asakalimsiz? Ha, asakalim. Ushbu suratdagi shaxsni tanisizmi? Tanimayman. Yo'qmi, tanimayman. Ko'rgandek bo'ldim, lekin tanimadim. Yo'q. Tanimadim. Birinchi marta ko'ryapman to'g'risi. Ko'rmagansiz. Yo'q. Tanimadim, qizim. Asaka tuman hokimimiz, Mansurbek Mamasiddiqovich. Tanishga o'xshayapti. Yo'q, seni tanimayman. Yo'q. Taniyman. Alixanov. Asaka mizo hokimi. Tuman hokimi Mansurbek. Ishlayapti, yo'q. Yo'q. Ko'rmagansiz. Yo'q. Yo'q, tanimadim. Yo'q, tanimadim. Farg'ona viloyat hokimi bo'lgan. Adashmasan. Yo'q, tanimayman. Tanimayman lekin. Taniyman. Farg'ona viloyat hokimi bo'lgan. Shuhratbek familiyasini bilmayman. Shahar hokimi. Yo'q. Asaka hokimi. Yo'q, tanimayman. Yo'q. Ko'rmagan. Yo'q, buni tanimayman. Yo'q, tanimayman. Ko'rmagansiz. Yo'q. Ushbu suratdagi shaxsni tanisizmi? Andijon viloyat hokimi Shuhratbek Qo'shaboyevich. Hokimimiz bo'ladi. Oblast hokimi. Qo'shaboyevich. Andijon viloyat hokimi. Andijon viloyat hokimi Shuhratbek Qo'shaboyevich. Bu kishi tanishandi. Bular hokimi. Andijon viloyat hokimi. Taniyman hokimi. Shuhrat Abdurahmonov. Ha, viloyat hokimimiz Shuhratbek Abdurahmon Qo'shaboyevich. Andijon hokimi. Andijon viloyat hokimi. Viloyat hokimi. Shuhrat Abdurahmonovich. Andijon viloyat hokimi. Andijon viloyat hokimi. Shuhratbek Abdurahmonov. Viloyat hokimi. Viloyat hokimimiz bo'lishi kerak. Andijon hokimi. Shuhrat aka. Shuhratbek Abdurahmonov. Andijon viloyati hokimi. Andijon viloyat hokimi. Shuhrat Qo'shoqboyevich. Viloyat hokimi Qo'shoqboyev. O'zim Andijon hokimi. Shuhratbek Qo'shoqboyevich. Andijon viloyat hokimi. Viloyat hokimi. Andijon hokimi. Shuhrat Abdurahmonov, Andijon viloyat hokimi. Viloyat hokimida. Shuhratbek Qo'shoqboyev Abdurahmonovich. Shuhrat Abdurahmonovich Qo'shoqboyevich. Buni taniyman, Andijon hokimimi? Andijon viloyat hokimimiz. Tumanda amalga oshirayotgan ishlardan xabardormisiz? Ha, xabardormiz. Masalan, kreditlar bo'yicha ham, moddiy yordamlar bo'yicha ham, eshitishimiz bo'yicha. Biz yoshlarga kredit ajratib, biz yoshlarni ish bilan ta'minlab, yaxshi katta yordam ko'rsatyapti, rahmat. Ancha yaxshi ishlardi, nima qilyapti, yo'lga qo'yyapti. Ozmi ko'pmi xabarimiz bor. Yo'llar chiroyli qilyapti, aylanishlarimiz chiroyli bo'ldi. Viloyat amalga oshirayotgan ishlardan xabardormisiz? Andijon viloyati qurilishlariga ko'proq o'z hissasini qo'shyapti. Ayollarni bandligiga ko'maklashyapti dedi.
Chunki haqiqat va adolat bilan to'g'ri siyosat yurgizmagan har bir rahbar va boshliq azob-uqubat